dunyo kimga keng, kimga tor ekan? Ya Xudo deganga talay yor ekan. Bu dunyo kimga keng, kimga tor ekan? Ya Xudo deganga talay yor ekan. Her boshda bir ko'rmaslik bor ekan. Kulfatlar men uchun qo'rqinchlik emas. Kulfatlar men uchun qo'rqinchlik emas. Siz ustoz deganim ko'rolmas goho. Xudodan kamolin so'ralmas goho. Yo'limga tosh otmay turolmas goho. Minnatlar men uchun qo'rqinchlik emas. Minnatlar men uchun qo'rqinchlik emas.